Alo. Mani erki bir varış vattı. Kelin kal kılın. Adam bilen gəpləşin. Bu da yıqlama. Ma adem bilen gəpləşin ha. Hop. Sen çap qıldı gəmə? Yo, on qıldı. Kəl gəpləşin ha. Hoş. Xizmət. Xullas, ma öz oxuyman. Sal qiynalganman. Aybi o'g'li. Ishlarim yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Yaxshi niyatim bor edi. Bir niyat qildim. Ha, maqsad ko'p. Bitta arenda kelibdi, matis qilib bera olmaysizmi? Ma, senga. Arenda turmanmi? У меня всё нормально, у меня всё. Sening yordamchi o'rtog'ing. Charchamayapsanmi? Voy rosta charchamayman. Voy rostan. Boraymi senga qarashga? Yaxshi bo'lardi. Voy, всё, hozir boraman. Yuzing ketdi. Hamma tuqqansan, bir yerga tegasan, bir yerga tug'olgansan, bir yerga qaytsan. Bitta joyga aylanishga chiqmasan, men senga gapiraman, yaxshi bo'lsanmi? Xulosa chiqarishga shoshilmanglar. Alo. Kamila qattasan? Kep qoldim. Jonim tezroq ke. Sen vashcha sog'inib ketdim. Seni kutolmay eski joyimizda. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Gul do'konimi bu? Qanima xizmat? Ha, atirgul kerak edi qizilidan. Xo'p. Biriz bitta bo'lsa, ha. Tam ichiga atkritka tiqil ekan. Ichiga nima yozaylik? Ha, uni ichiga. Men seni yaxshi ko'raman, jonim. Sen hiç kimga aralashmayman. Oxirgacha birga bo'lamiz, asalim. Jonimni ortib yaxshi.